Kimga aytasan? Qo'rqmayman boboydan. Давай, тренировка qil. Mana hamma qilyapti, sen qilmayapsan. Nima erkalanasan? Ha? Harakat qilish kerak. Qachon chempion bo'lasan bo'lmasa? Ha? Xohlaysan chempion bo'lishni? Xohlaysanmi? Nega indamaysan? Bobongdan ham qo'rqmayman, tushundingmi? Qo'rqmayman bobongdan. Qo'rqmayman bobongdan. Qo'rqmayman. Nega kelmayapti bobong? Nega kelmayapti? Mendan qo'rqadi bobong chunki, tushundingmi? Mendan qo'rqqani uchun kelmayapti zalga. Men borsam qochib ketyapti-yu bobong. To'g'rimi? Ha? Qochib ketyaptimi borsam? Necha marta bordim bobongni qidirib. Давай, assalomu. Тренировка ngni qil, bo'l. Xo'pmi? Keyin bir joyga olib boraman. Xo'p? Yaxshilab тренировка qil, hamma hayron qolsin. Odilbek, kelishdikmi? Ha? Kelishdik-ku? Kelishdik, a? Yaxshilab тренировка qilasanmi? Ha? Qilasan. Menga qara, qilasanmi? Qilmaysanmi? Ha? Qilmaysan. Unda sen hozir qiynayman, bo'lmaydi. Ha? Qilasanmi? Ha? Qilasan, ha? Молодец. Bo'ldi, bor. Qo'shil bolalarga. Bor.